Hop, akalar, yuklarimiz ham kelgan. Bilasizlar, bizda mana shunaqa Xstage'da shunaqa keyslarga faqatgina bilsanglar, блок питания si pastida bo'lganligi sababli, misol uchun, mana MyPro'mizni блок питания si pastda turgani sababli bu yoqdagi plataga oddiy блок питания ni simi yetmaydi. Shuning uchun albatta original qo'yish kerak bo'ladi. Endi buni qimmat, eng arzoni 27 dollar turadi. Oddiy plataga original блок питания qo'yishim shart emas deganlarga mana shunaqa 550 talik, 550 midi bu? Ha, 550 vatli oddiy блок питания hisoblanadi. Bu ham 450, 550 lar bilan bir xil, 500 lar bilan. Oddiyini 8 dollar sotib, buni 13 dollardan beryapmiz. Simi uzun bo'ladi, bemalol mana shunaqa любой keysga oddiy plata qo'yib, oddiyroq narsani ko'targani qo'ysanglar bo'ladi. Narxi ham чётко chiqqan, 13 dollardan olishinglar mumkin.